Assalomu alaykum. Ukol qilasizmi? Qizil ko'ylakcha? Xonam berib, assalomu alaykum. Qilamiz, akajon. Yo, orqangizdan qilamanmi? Uncha zo'r. Keling, keling. Hamdam Sobirov. E, Hamdamjonni o'zi ekansiz. Rahmat, doktor, qo'lingizdan ko'rmasin. Yaxshilab ish qiling, og'rimaydi, Hamdamjon. Endi bu shpris men uchun qadrli bo'lib qoladi. Kimsan Hamdam Sobirovni orqasidan ukol qildim-a? Endi bu shpris seniki emas. Bo'yningdagi zanjiring ko'zimni oldi. Uzr, menga joy berib yuboringlar, man Hamdam Sobirovga ukol qilganman-da. Uka, siz joy berib yuboring, Hamdam Sobirovga mana shu shprisda ukol qilganman man. Ukalarim, yaxshi o'qish kerak. Agar yaxshi o'qisanglar, manga o'xshab Hamdam Sobirovdek odamlarni orqasidan ukol qilasanlar. Ko'zingni qoraligi mening. Ey, nima menga salom bermayapsanlar? Men senga salom berishim kerak. Ammo Hamdam Sobirovga ukol qilganman. Mana o'sha shpris. Yo'q. Hurmat qilishni o'rganlaring sal. To'xta. Hamdam Sobirov sandan ko'ra menga yaqinroq bo'ladi. Jigarim bo'ladi. Qanday qilib? Sanga ukol qildirganmi? Menga analiz topshirgan. Mening birinchi sevgim. Man davolaysizlarmi, yo'qmi o'zi? Nima qilish kerak? Ma, sen hammaga berib yuraver analiz. Ming qilsa ham artistsan-da. Yomg'irlardagi.